Assalomu alaykum obunachilarimiz. Farg'ona viloyati Kirgili bozoriga keldim. Azizbek akam joylariga. Hozir chiroyli qilib obzor qilamiz. Assalomu alaykum Azizbek aka, yaxshimisiz? Yaxshimiz, Nodirbek. Bitta narsalaringizni obzor qilib Mana o'tsak, hamma yoqdan har xil obunachilarimiz uchun. narsalardan olib chiqib qo'ydik. Mana boshdan boshlaylik. Oltitali Oltitali stol stol ustulimiz. Stullar yog'ochdan, chinordan. Spinka suyanchiqlari balandgina. O'tirg'ichlari ham hamma yoq joy-joyida. Stol razmeri eniga 1 metr, uzunasi 1.80. Buni narxi nechi pul? 1 million 400 ming so'm, vodiy bo'yicha dastlabkamiz bepul. Bunimiz bor. Eniga 1 metr, uzunasi 1.60. Stullari ham. Stullari ham hamma yoq joy-joyida. E'tibor berasizlar. Oyoqlari ham gayka bo'lta, bu ham gayka bo'lta bo'ladi. Hamma yoq joy-joyida. Buni ham narxi 1 million 400 ming so'm, vodiy bo'yicha dastlabkamiz bepul. Namangan, Andijon, Farg'ona bo'yicha. 10 tali stol ustuli olib chiqdik. Uzunasi 2 metr to'liq. Eniga 1.10. Mana stullarni ham ko'ring. E'tibor berasizlar. Radnoy o'zini chexollari bilan turibdi ekan, tiniq holatda. Stolda oyoqlarini ham ko'ring. Figurali bo'lib ishlangan, chiroyli. Chiroyli ishlab chiqargan ekan oyoqlari ham. Tevadagi xonni mana nimalarini ham ko'ring. Chiroyli. Obzor qilib. Shponniy. Hali shilingan, uringan joylari yo'q ekan, tiniq holatda turibdi ekan. 10 tali. 10 tali ekan. Buni narxini obunachilarimiz uchun nechi pul? 2,5 million vodiy bo'yicha dastlabki. 2,5 million so'm vodiy bo'ylab dastlabki. Fabrичный Toshkentniki. Bu dona kravatimiz. Dona bor ekan. kravatimiz eniga 90, bo'yiga 2 metr. Toshkentniki bu ham zamonaviy. Matraslar ortopedический. Buni 800 ming so'm, vodiy bo'yicha dastlabkamiz bepul. Keyin mana bu Vengriya davlatida ishlab chiqarilgan, 70-80-yillarda chiqqan. Ustidan qoplab qo'ygan, figurali ishlangan, ichlariga gul tushirilgan заводской. Gullariga Kurchoyda. e'tibor berasizlar. Temir kravatlarga o'xshab razbor bo'ladi bu. Eniga 80, bo'yiga 1.95. Buni narxi 1,5 million so'm, vodiy bo'yicha dastlabkamiz bepul. Keyin mana bu 2 kishilik zamonaviy chiroyli fasonda, atroflari yog'och, o'rtalari laminatdan ishlangan. Matraslari yangi, solib qo'yilgan. Matraslari ham Eniga ortoped ekan, yaxshisidan solib qo'yishibdi. Eniga 1.80, uzunasi 2 metr to'liq. Keyin gayka bo'lta ko'rgan bo'lsangiz, razborkalab Gayka olib kirib olib bo'lsa chiqishga ham qulay. Keyin taylari ham zamonaviy mana. Ko'rsangiz, tonni yog'och. 6 qator yog'och, bunaqasiga bitta, uzunasiga ham bitta yog'och tushgan. O'rtasida ham bitta bellamchisi ham bor ekan. Qalin bu ham xuddi. Qirg'oqlari ham uni gayka bo'ladi ekan. Pishiq baquvvat narsa ekan. Narxi 1 million 800 ming so'm, vodiy bo'yicha dastlabkamiz bepul. Bunisi ham bor zamonaviy. O'rtalari laminat, atroflari MDF dan ishlangan. Eniga 1.70, uzunasi 2.10. Yangi matras bunga ham tashlab qo'yganmiz. Bu ham gayka bo'lta razbor bo'ladi. Oyog'i 3 ta, tayi qalin dispi. Buni ham narxi 1 million 800 ming so'm, vodiy bo'yicha dastlabkamiz bepul. Yo'l tashvul. Bosh taraflarini Keyin nari olib qo'yaylik. Naqshlariga ham e'tibor berasizlar. Chiroyli ishlab chiqargan ekan. Endi tomonda narigi ham joyimiz. joylariga ham borib obzor qilib beramiz. Ikkinchi joylariga ham yetib keldi. Xohlasa buni ham chiroyli qilib obzor qilib beramiz. Mana Tumchkalari bor ekan. Bu tomonga ham 70, bu tomonga ham Bu 70. eniga ham e'tibor berasizlar. Kengini ekan. To'shak yoqqani, yostiq tergani yaxshi. Oldilari ham akril ekan, bu oyoqlari ham chiroyli. Plasmassa gulli. Buni 200 ming so'm qilib beramiz. 200 ming so'm ekan narxi. Mana bu spangan turimiz bor, 4 eshikli. Ikkita cheti mana polka bo'ladi. Ichlariga ham e'tibor berasizlar. O'rtasi Uchtadan polkasi bor beshilka. ekan. Ikkitadan mana tortmasi bor. Ikkita tortmasi ham tagida ham bor ekan. Zamonaviy, chiroyli fasonda ishlangan, ixchamgina spangan turimiz. Razmeri 1.70 ga 2.10. Bunisi Keyin spanlisi. Mana bu spanlisi, ikkita tumbichkasi, mana bu kravati. Eniga 1.70, bo'yiga 2.10. Matraslari ham zo'r yaxshisidan. holatda ekan, ortopedический ekan. Bu ikkinchi tumbichkasini ham obzor qilib qo'yaylik. Obunachilarimiz so'rashadi. Tumbuchka. Bosh Keyin- taraflariga ham e'tibor berasizlar. Taylari dispi. Uchtadan oyoq gayka bo'libdi. Taylari ham 3 ta oyog'i bor ekan, taylari ham dispi ekan. Buni obunachilarimiz uchun narxini nechi pul qo'yib Bu yuboramiz? termosi ham Azizbek aka? bor. O'sha nimamizni ispangaturimizni hamma yoq joy joyida. Buni narxi 4 million so'm, vodiy bo'yicha dastavkamiz bepul. Ustanovkasi ham Obunachilarimiz mana bepul. bitta spanisi, ikkita tumbuchkasi, bitta termosi, bu Shkaf. shifoneri. Dastavka ustanovkasi bepul. 4 million so'm. 4 million so'm vodiy bo'ylab dastavkasi Bu bepul. donamiz yog'ochdan ishlangan atroflari. Matras machalka. Taylarida ham O'nli. rekalari 8 tamikin 8 ta bor ekan. rekasi bor. Qirg'oqlarga ham e'tibor berasizlar. Gayka Yog'och bolt ekan. ekan. Narxini nechi pul qilib beramiz? Narxi 700 ming so'm, vodiy bo'yicha dastavkamiz bepul. Mana yangi fasonda ishlangan perxoshkalarimiz bor. Mana bitta tortma, ikkita eshik mana. 3 tadan 9 ta oyoq kiyim bemalol kirib ketadi, pavoq kronkada. Bu 500 ming so'm. Dastavka yo'qmi? Dastavkani kelishamiz. Kelishilgan holatda ekan Bu dastavkasi. donamiz eniga 80, bo'yiga 1.90, 200 ming so'm narxi. 200 ming so'm Ha, narxi bu ekan. javonimiz bor. Javonlari ham bor ekan. Mana hamma yoq joy joyida, tiniq. Pavoq kronka, qulf kalitlar ishlaydi. 400 ming so'm qilib beramiz. 400 ming so'm qilib berishar ekan. Bu shkafimiz Shkaflari bor. bor ekan. 1.40 ga 2.15. Mana ichlaridan ko'ring kengini. Ichi 70 santimetr. Bitta polkasi bor, bitta vishilkasi bor ekan. Tagida ham bitta polkasi ham bor ekan. Bu tarafini ham hozir ko'rsatamiz. Bu tomonda polka, ikkita tortmasi bor. Mana chuqur ko'rayotgan bo'lsangiz. Ayrim bir shkaflar ko'rsangiz yarimta bo'ladi. Buni bag'iga ham chuqur, bag'iga ham mana qalin chuqur Qirg'oqlarini ham bo'ladi. pix Tovuq kronkada kronka, polni. degan ekan, oddiy kronka emas ekan. Eshigi akril. Yuz tomoni. Yuziga Buni ham e'tibor berasizlar. 1 million akrel. 200 ming so'm, vodiy bo'yicha dastavkamiz bepul. Namangan, Andijon, Farg'ona. Bu shkafimiz bor. Yangi laminatdan yasalgan, ishlamagan, tiniq. Bu tomoni vishilka, Tagida ham bitta tortmasi ham bor tortmasi ekan. bor. Bu tomon polka bo'ladi. Ikkiga bo'linadi. Olib turib olib chiqishga qulay. Bitta, ikkita, uchta polkasi bor ekan. Yangi ekan, bu Bunda ham ikkiga tortma bo'linar ekan. bor. Ikkiga bo'linadi. Eniga 1.40, bo'yiga 2.10. Buni narxi 1 million 700 ming so'm, vodiy bo'yicha dastavkamiz bepul. Bu perxoshkamiz bor. Bag'iga 1.40, bo'yiga 2 metr to'la. 1 million so'm, vodiy bo'yicha dastavkamiz bepul. Bu kravatimiz bor mana. Eniga 87, bo'yiga 1.90. Bir juft. Buni 1 million 200 ming so'm, vodiy bo'yicha dastavkamiz bepul. Ikkinchi juft ekan. 1 million 200 ming so'm vodiy bo'ylab dastavkasi ichida ekan, matraslari ortopedskiy, ustidan qoplab qo'yishgan ekan, ichida turibdi ekan родной Bu chexollari. shkafimiz bilan bu kravatimiz bor, tumbuchkasi bilan. 1.40 ga 2.20. Bu tomon vishilka. Pastda polkasi bor, tepasida ham polkasi bor. Laminat, pivx kronkada bo'lgan. Bu tomon polka. Mana u kravati eniga 1.80, bo'yiga to'liq 2 metr, ikkita tumbuchkasi bilan tortmali. Tumbuchkasi naryoqda ikkinchi tumbuchkasi Taylari ham bor ekan. dispi. Taylariga ham e'tibor Uchta berasizlar. oyog'i bor. Hamma yoq joy joyida. Bu narxi vodiy bo'yicha 2,5 million so'm, dastavkasi bepul. Tumbuchkasini ham ko'rsatib o'taylik. Yana stanoyda pix kronka bostirilgan ekan, bu yollarigacha pix kronka ekan. Yollari ham. Keyin Nodirbek, Narxini nechi pul dedingiz, Azizbek aka? 2,5 million so'm, vodiy bo'yicha доставка miz bepul. Keyin mana unisini отдельный olaman deysiz, kravat bilan tumbuchka ham 1,5 million so'm, vodiy bo'yicha доставка miz Отдельный ham bepul. sotilaveradi. Отдельный ham Kravatni ham, sotilaveradi. shifoneri ham. Shifoneri. Shifoneri 1 million so'm, vodiy bo'yicha доставка miz bepul. Ikki eshik ekan, отдельный ham sotishaverar ekan. 1 million so'm, vodiy bo'ylab доставка si ichida ekan. Keyin mana Yangi ko'rayotgan kravatlarni bo'lsangiz, ko'rsatamiz. Mexanizmli yangi sondiqli kravatlarni ham olib chiqib qo'yganmiz. Мочалка размер i 7 santimetr. Ichlariga ham e'tibor berasizlar. Bachoy Gayka chuqurligi boltligi. 24. Uchta bunda oyog'i bor, bunda ikkita. Narxi 1 million 600 ming so'm, vodiy bo'yicha доставка miz bepul. PVX хромка da bo'lgan. Jufti mana, buni jufti bu tomonda turibdi. Bosh Gayka taraflariga bolti. ham e'tibor berasizlar. Bu Bosh kamuchasi tomonlari ham ham ochiladi. ochilar. Kamucha. Hamma yo'q stanovda PVX хромка bostirilgan ekan. Narxini 1 million 600 ming so'm, vodiy Vodiy bo'ylab bo'yicha доставка si доставка miz ichida bepul. ekan. Keyin bulari bor, Nodirbek. Buni sal mexanizm простой ligi uchun sal arzonroq. Mana. Bu ham gayka boltlari ekan. Bu простой mexanizmda bo'lar ekan xolos. Ha, Bu reykalariga tayib ham e'tibor dispi, berasizlar. uchtadan reykasi bor. Российский dispi ekan. Buni 1,5 million so'm, vodiy bo'yicha доставка miz bepul. Har xil цвет buyurtma qilishsa qilib beraverasiz. Beraveramiz. Заказ ga ham qilib Заказ ga ham berilaveradi. qilaveramiz. Eni 90, bo'yi 210. Bularda ham размер i bir xil, buni ham размер i. Faqat mexanizm unda, bunda простой. Xohlagan Xohlagan цвет laringda materialda bor ekan. qilib beraveramiz. Xohlasa моющий, xohlasa bu materialdan, xohlasalar nima. Hozir bu моющий Nari material, materialdan. Bu простой hali мочалка li to'qima materialdan ishlatishgan ekan. Bunisi teddi material ekan. Bunisi ham моющий material. 1,5 million so'mdan, vodiy bo'ylab доставка si ichida ekan. Ular mexanizmi 1 million 600 ming so'm, vodiy bo'yicha доставка miz bepul. Keyin bu tomonda olti eshikli shifonerlarimiz ham bor. Mana 230 ga 230. Bularimiz hammasi yangi. Yangi bularimiz. Mana, e'tibor Mana. berasizlar. Bitta полка si, bitta вешалка si ham bor ekan. Ikkita cheti вешалка bo'ladi. Hurmatli obunachilar. O'rtasi полка bo'ladi mana. Bitta ikkita Uchga полка si bor bo'linadi. Ekan, uchga bo'linar ekan u. Qoshi ham olinadi, bu tomonlar bo'linadi. Bemalol uyga olib kirib olib chiqishga qulay. Ikkita tortmasi ham bor Дом ga ekan. Ham olib kirib olib chiqishlar qulay. Narxi 2 million 800 ming so'm, vodiy bo'yicha доставка miz bepul. Keyin mana Уголок imiz bor ekan. Уголок imiz bor. Bu tomonga 210, bu tomonga 1,5. Taylari sondiq. Taylari sondiq. Laminatdan. Taylari ham laminat ekan. Buni Моющий 1 materialda. million 800 ming so'm, vodiy bo'yicha доставка si bepul. 1 million 800 ming so'm, vodiy Vodiy bo'ylab bo'yicha доставка si доставка bepul. Endi boshqa bu цвет i yoqmasa xaridorlarimizga boshqacha цвет da buyurtma qilsa ham Bor. bor. Nari цвет dan ham bor. Ha. Yana коричневый цвет larimiz bor. Bu joylarni endi ochishayotgan ekan. Mana shu цвет dan ham qilib beraveramiz xohlasalar. Kulrang цвет deysizlarmi, ko'k deysizlarmi, qaymoq цвет, oq deysizlarmi, buyurtma qilsalar ham Bu qilib shkafimiz berishaveradi. O'sha цвет ni rangi sal ochrog'i. 230 ga 230. O'sha 2 million 800 ming so'm, vodiy bo'yicha доставка miz bepul. Hurmatli obunachilar, har xil turdagi mebellar sotib olaveramiz, sotamiz ham. Telefonlar Bizga pastda obuna qoldiramiz. bo'lib qo'ying, layk bosing. Yana Telefonlar sizlarga pastlarda chiroyli qoldiramiz, chiroyli telefon qilib aloqa manfaatli qilib videolar tayyorlab boramiz. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.